Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Xudoshukur TV kanalining doimiy hamda tasodifiy kuzatuvchilari. Azizlar, yana sizlar bilan Zangori ekran orqali Siz tug'ilgan kun loyihasining 20-soni orqali didorlashmoqdamiz, do'stlar. Dunyoda ko'p narsa unutiladi. Qashshoqlik, martaba, quvonch, qayg'ular. Unutilib borar muhabbat dardi, unutilar yillar, yo'llar, tuyg'ular. 40 yillik adovat unutilar sekin, unutilar hatto yurakdagi dard, yaxshilarning ishi unutilmas lekin. Ustoz otangday ulug' deyishadi dono xalqimiz. Bu bejizga emas albatta. Azizlar, anglagan bo'lsangiz, bu galgi loyihamiz bosh qahramoni mana shu maskanda bir umr faoliyat yuritib, hozirdan nafaqa gashtini surayotgan Xorazm viloyati Yangiariq tumani Quruqtom qishlog'ida istiqomat qilayotgan shaxsan mani ham ustozim Ra'nojon ustoz Boyjonovani 65 yoshlari bilan tabriklab, xonadoniga tashrif buyuramiz, do'stlar. Ustozni 1997-yilgi 1 V sinf o'quvchilari o'g'il, yigit, qizlari nomidan shaxsan Zohidbek do'stimiz, Navro'z, Bekzodbek, Muzaffar do'stlarimiz nomidan tabriklab, xonadoniga tashrif buyuramiz, do'stlar. Videoni oxirigacha kuzating. Like bosib, izohlarda o'z fikringizni yozib qoldirishni ham unutmang, do'stlar. Azizlar, va'da qilganimizdek, Ra'nojon ustozimiz istiqomat qilayotgan xonadonga tashrif buyurdik. Sovg'alarni o'z egasiga topshirgan holda ozgina bo'lsa-da ko'nglini ko'tarishga harakat qilamiz. Bizni kuzatishda davom eting, do'stlar. Mehr nuri yog'ar doim ko'zingizdan, ustozlar. Mehr nuri yog'ar doim ko'zingizdan, ustozlar. Yursam deyman bu tabarruk izingizdan, ustozlar. Yursam deyman bu tabarruk izingizdan, ustozlar. Chin insonlik kitobiga baxtu hikmat bitibsiz. Chin insonlik kitobiga baxtu hikmat bitibsiz. Odob bilan Ustoz, sizni bugun Alloh nasib qilsa ko'p minglagan o'quvchilarni tarbiyalab kamolga yetkazgan ustoz sifatida biz qadrlaymiz. Yana ko'plagan shogirdlaringiz qadrlaydi. 1997-yil 1 V sinfga qadam qo'ygan o'quvchi o'g'il qizlarimiz nomidan tabriklab tashrif buyurdik, ustoz, siz uchun. Rahmat, bolam. Rahmat, sog' bo'linglar, Xudoy menda. Sizlar ham to'ylaringizda meni bolalarim borib xizmat etib yurgaylar, Xudoyim. Meni hurmatlab, sizlar hurmat etib kelibsizlar. Allohim sizlarni qo'llag'ay, ishlaringizni rivojini bergay, Xudoyim menda. Ishlaringizga muvaffaqiyat tilayman. O'z kasblaringizdan barakat topgaysizlar. Sizlar ham oilangiz bilan deng yashashib, deng qarishib, shularni rohatlarini ko'rish nasib etgay, Xudoyim menda. Hamisha sog' bo'lib yurgaysizlar. Sizlardan hamma faxrlanib yuraman. Ko'chada ko'rsangizlar ham yugurib kelasizlar. To'y tomoshoda ko'rsam ham yugurib kelasizlar. Uylarim ham hamma olib kelib tabriklab yuraysizlar. Kattadan katta rahmat. Boringizga shukur deyman. Rahmat. Rahmat sizlarga, sog' bo'linglar. Ustoz, endi sizni ozgina bezovta qilamiz. Sizni suhbatga tortamiz, Xudo xohlasa. Shogird yurak to'ridan mo'min hayot darsin o'qir o'zingizdan, ustozlar. Mo'min hayot darsin o'qir o'zingizdan, ustozlar. Mo'min hayot darsin o'qir o'zingizdan, ustozlar. Ana bugun opam tug'ilgan kuni. Muborak 65 yoshlarini to'ldiradilar bugun. Shu fursatdan foydalanib opamni. Uzaq umr tilayman. Baxtimiz hamisha sog' bo'lg'aylar. Iloyim dunyo durg'uncha durg'aylar. Bizlarning shu darajaga yetishimizda Erarsim bechora atam bilan opam sababchi. Baxtimizga iloyim opam sog' bo'lib 100 yoshlarga kirib yurishida tilakdoshman. 100 yoshlarimdan tabriklab o'tirish nasib etgay hammamizga. Sog'lik salomatchilikda ko'rishgaymiz. Hech qachon o'ksinmagaylar. Bizlarni baxtimizda hamisha kulib, o'ynab, aqtiqlanib to'ylarini ko'rish nasib etgay. Shu shunday deb tabriklab kelibdi ekan, Xudo shukr ham ming rahmat. Iloyim shu eng yaxshi shogirdlarimdan biri deb o'ylayman opamni. Rahmat. Yine opam doğgan günü ekan. Doğgan gününüz bilan tabriklayman. Umri uzoq bo'lg'ay. 100 yoshlam o'tib yurgay Xudoyim. Bizlar ham shunday yoshlarga kirganda yanımızda o'tirg'aylar. O'ynab kulib o'tirish nasib etgay. Shu aqtiqlarini, to'ylarini ko'rgay. Umri uzoq bo'lg'ay. Tabriklayman. Atam ko'rmay yoshlarni size bergay. Tabriklayman yana bir marta doğgan gününüz bilan. Umringiz uzoq bo'lg'ay. Ya, bugun opamni tug'ilgan kuni ekan. Tabriklayman opa. 100 yoshlarga kelib yurgaysiz. Shu aqtiqlarni to'ylaridan bosh bo'lib to'ya tegib o'tirgaysiz iloyim. Baxtimizda sog' salomat bo'lib yurgaysiz. Bugun sizni bezovta qildik. Bizni YouTube ijtimoiy tarmog'ida Xudo shukur TV kanalida siz tug'ilgan kun loyihasi tashkil etganmiz, bir necha yil bo'ldi. Bugun 20-soni, Alloh nasib qilsa, siz bilan biz noodatiy, noan'anaviy mana shu loyihamizni tasvirga olishni ixtiyor aylaganmiz. Chunki odatda har ko'rsatuvlarimizda borib ota-onalarni tabriklab, farzandlarining tilaklarini eshitib qaytardik. Bugun ustoz sizni suhbatga tortmoqchimiz. Yoshligingiz qanday o'tgan, qachon qayerda tug'ilgansiz, qanday oilada, ota-onangiz haqida va bilim olgan ustozlaringiz, shular haqida ham biza bilgan, bilmaganlarimizni siz bilan suhbatlashsak ustoz. Bo'ladi, katta rahmat bolalarim, sog' bo'linglar. Mana men temirchi oilasida dunyoga kelganman. Akam Davlatnazar aka bo'lganlar. Azaldan temirchi bo'lib xizmat qilganlar. Hozir ham ustaxonalari bor. Anam Havajon opa, u uy bekasi bo'lganlar. Men oilamdan faxrlanaman. Biz oilada 5 ta farzand bo'lganmiz, 3 ta o'g'il, 2 ta qiz. Shularning eng erkasi men bo'lganman. Men o'qishga 1 may maktabina, 4 yillik maktabina, maktabga borganman. Shu vaqtida akam faxrlanib, opam faxrlanib, qo'limdan ushlab olib borganlar. Keyin a'lo baholari o'qiganman u yerda. Yaxshi o'qib, ustozlar mehrine sazovor bo'lganman. Hamma yaxshi ko'radi, a'lochi qizim deb. Keyin 4 yillik maktabni bitirib, Ulyanov maktabina kelganmiz biza 5 sinfda. Ha, katta klassa sinfga Katta va o'tganingizdan keyin. Katta sinfga o'tganimizda u vaqtda 4 yillik bor edi bizani uyimiz yonida. Keyin yana ana shu hozirgi 1 may nasida Maktabda. Maktabidan Ulyanov maktabina o'tganmiz. Oldingi nomlaridan endi hozirgi Oldingi nomlari o'zgargan hozir nomlari. 12 son maktab, Ulyanov maktabi. Shu yerda o'qimoqqa qaradik. U yerda ham a'lochi bo'lganmiz. Hamma o'qituvchilar yaxshi ko'rgan, biza o'qituvchilarni yaxshi ko'rganmiz. Shu vaqtda o'qituvchilik kasbini dim yaxshi ko'rganman men. Yoshligingizdan demak Yoshligimdan shunday o'qituvchi bo'lishni ixlos edim, orzu edim. Lekin ilohdan berilgan menda tikuvchilik hunari bor. Bu opamdan o'tgan bo'lishi kerak. Opam hamisha bizani ko'ylaklarimizni tikib, kiyizib yuriydi. Keyin opalarimiz, analarimiz, akalarimiz bir yerga ketgan vaqtlarida, mehmonga ketgan vaqtlarida men ularni narsalarini olib, gizlab qo'ygan narsalarini olib. Tikib enime kiyip, tikib qo'ygandan keyin eldine quvonib chiqadi edim. Keyin ular gulib qo'yadi edi. Shu vaqtda ular manga tanbeh bermaganlar ham yaxshi bo'ldi. Manga so'kmaganlar ham yaxshi bo'ldi. Shuning uchun ham shu tikuvchilik hunarini egallab olib, katta Ra'no tikuvchi degan nomni olganman men. Haqiqat. 1 mayda ham shunday bo'lganman. Ana Kirov kolxoziga kelganimdan keyin ham tikuvchi nomini olganman. Ko'pinchalik o'qituvchi emas, tikuvchi deb aytganlar. Keyin u maktabni bitirib o'qishga kirganman Xivaga, Xiva pedtexnikuma o'qishga kirib. Bu Bu yerda talabalik davrlar. Talabalik davrimiz. Unga girmasdan oldin dim qiyinchiliklar bilan, ko'p qiyinchiliklar bilan o'qishga topshirganmiz biza. U vaqtlarda bizani shahodatnomamizni bermaydi edilar. Akam ina hozir ham hayotlar, 96 yoshida. Akamdan faxrlanaman. Akamni juda ham yaxshi ko'raman. Shu vaqtida qizim o'qishga girsin deb meni shahodatnomamni olish uchun ko'p yerlara borganlar. Qiziljar degan yer bo'ladi ekan. Shu yerga borib yantoq chopadi ekanlar. Shuni olish uchun, shahodatnomani olish uchun. Keyin bizlarga ruxsat bergandan keyin o'qishga topshirar ekanmiz. Hozirlar unday emas. Ko'p qiyinchiliklar bilan akam mana shu shahodatnomani olib berdi. Akamni dim yaxshi ko'raman. Aka, siz yaxshi ko'raman. Faxrlanaman aka sizdan. Keyin men kasal bo'lib qolganman. Vaqtida krant ishlatadi edilar. To'g'ri gapni aytavering. Pompasi bor edi. Keyin men 8 sinf vaqtida mendan katta opam palas to'qiydi edi, gilam to'qiydi edi. Shu iplarini olib sochima jamalak qistirib qo'yganman. Jamalakni keyin hamma tashqarilarga suv sepishni yaxshi ko'radi edim. Pompada sepib bo'lib, keyin ilaman deganimda shunday angilib jamalakim Pompa pompaga motorini ilishib qolgan. Shu daraja qichqirganman, hech kim eshitmaydi meni gapimni. Al endi o'lib qoldim deb o'ylaganman. Keyin yugurib o'zimdan kichkina Yusufboy degan ukam kelib pompani ajratib tashlagan. Shunday qo'limni qo'yib qichqirganim bilaman. Keyin o'zimni hushimdan ketib qolganman. Ular borib sochimni olganlar, sochimdan jamalakni elim ushlaganman, sochim ketmagan. Keyin shunday aytib, keyin akam bechora shu qizim bir o'limdan qoldi deb meni o'qishga yuborgan Xivaga. Shunda aytib 5 balani ichida, 5 farzandning ichida meni erkatoy etib o'qishga kirgizgan. Xivaga o'qishga kirganman. Vaqtida izimizdan borib turadi akamlar. Kursdoshlarim juda yaxshi. Hozir ham Ped 79 nomi bilan gruppa ochib qo'yibmiz. Kunda gaplashamiz, so'zlashamiz. Bugun ham tug'ilgan kunim bilan tabriklab, ko'p tabriklar yubordilar. Kursdoshlarim ham yaxshi. Ijtimoiy tarmoqda hozir endi rivojlandi-ku. Ha, Uzoqdan ham ko'rish mumkin. Ha, o'qishni bitirib, keyin 79-yilda Ulyanov maktabina ishga qabul qilindim men. Ha, talabalik davringiz 79-yilda Tugadi. o'qishni bitirdingiz. Ha, Xudo xohlasa tugadi. endi ilk U ish vaqtlarim, faoliyatini boshlagan davrlaringiz. Vaqtlarim hozirgidek emas edi. Paxtalara ketadi edik. Dekabr oyidan o'qish vaqtimizda paxtaga ketib, kesaklarni, to'proqlarni orasidan paxta terib, hamma uyinda issiqqina uyda o'tirsa, biza talabalar butun paxtalarni terib topshirib yuriydi edik. Bo'lgani yeyacak ovqatimizni amallasak bo'ldi deb yangi paxtalarni. Lekin bizlara o'qishga ruxsat yo'q edi. Dekabrni 10, 20larida ruxsat bo'lib, keyin o'qishimizga qaytib kelganmiz. Shunday qiyinchiliklarni ko'rganmiz biza o'qishda. Talabalik vaqtlari dim qiziqarli bo'lgan. Vaqtlari o qadar qoniqmaysan. Pishirgan ovqatlarini buxankani ustida kartoshkani qo'yadi edikdan ustidan yog'ini sepib, sho'rvani yog'ini suvib, hazz etib yeydi edik. Bir kuni palov pishib turdi. Biza turib yesimiz keldi. Ko'rib keldik, paxtada bir paxtani qirog'ida o'sib yotibdi. Shunday kechqurun hech kim ko'rmasin deb talabalik davri bir qiziq davrda o'g'illikka borganmiz qizlar bilan. Peshkillarimizni olib o'g'illikka borganmiz. 2 peshkil, 2 yayma akkaganmiz. U turp emas, Shalg'am. lablabi bo'lib chiqdi. Kelib gula gula biroz bo'ldi qizlar bilan hozir ham aytishamiz. Eslashamiz. Keyin eslaymiz shu gaplarni. Shunday yaxshi davrlar bo'lgan, eslab eslab. U uyni mollarini berganmiz, shu o'g'illiqlarimizni. Ana shunday bo'lib o'tdi. Keyin 79-yilda meni Ulyanov maktabına qabul qildilar. Ulyanov maktabına qabul qilgandan keyin yaxshi kayfiyatlar bilan kutib olib, menga birinchi sinfni berdilar. Keyin yanında yana bir sinfni qo'shib berdilar. Ikkinchisi men. Men o'zim yosh holima ikkisi menda o'qitdim. Yanımda Muhabbat degan chiqanim ham bor edi. U ham kursdosh, ham sinfdoshmiz. Ikkimize ikkisi menda dars berganlar. Shunday dam olishma yo'q. Birinchisi meni shunday yaxshi etib o'qitamizdan ikkinchisi meni o'tib ketamiz. Birinchi sinf bilan ikkinchi sinfni o'qitganmiz. Vaqtida o'qituvchilar nega chiqadi edi? Bola tarbiyasini shunga chiqadi edilar. Keyin biza olganmiz shu sinflarni. Lekin qiyinchilik bilan o'qitganmiz. Biza shu vaqtida shunchalik yaxshi o'qisak ham baribir ish boshqa, o'qish boshqa ekan. Birinchi sinfda bo'g'inlab o'qitish kerak. Endi bilib, keyin praktikamiz davrida tushunib yuribmiz. Biza bolalarni harflab o'qitibmiz. Keyin shunday qiyinchilik bilan, lekin sinflarimiz yaxshi chiqdi. Dim ajoyib chiqdi. Faxrlanamiz. Shu vaqtida Kalandarov Samandar degan direktorimiz bor edi. Men bilmay qoldim. Hamma kelib, sinfimga kelib tabriklayman, tabriklayman deb yotibdilar. Nima uchun meni tabriklab turibdi ekanlar bu desam, hozirgi vaqtdagidek emas. Qo'llarinda gazeta bor. Gazetada meni suratim, rasmim. Teyinda shunday yaxshi ishlarim to'g'risida gaplar yozilgan. Faxrlanib kelib tabriklab turibdilar. Hamma quvonib ketibman, yig'lab berdim-da shu yerda. Sevinch yoshlari bo'lgan. Sevinch yoshlari bo'lgan. Go'zal. Oldindan menga aytmaganlar, sen yaxshi ishlaganing uchun shunday gazetaga yozdik biza, rasmingni chiqardik deb. Shunday ajoyib bo'lgan, rahmatli bo'lib ketdi Samandar og'a. Qalandar. Shunday etib keyin Qalandar og'am ishlagan, Samandar og'am ishlagan. Keyin shular bilan ishlaganmiz, dim yaxshi ishlaganmiz. Quvonib, meni bilmay syurpriz etib kelib topshirgan. Hamma tabriklab, shunda 2-3 yil ikkisi menda ishlab qiyinchiliklar chekdik. O'zi ustoz haqiqatdan shu borada hamisha eslaymiz. Chunki ustoz ota-ona bilan farzandni, shogirdni tarbiyasi borasida ota-ona bilan bab-barobar mas'ul shaxs hisoblanadi ustoz. Chunki biza uni sizni o'gitlaringizni eshitib, ilk bora maktabga qadam qo'ygan vaqtimiz ona vatan kabi so'zlarni oq qog'ozga tushirishni o'rgatgan inson siz bo'lasiz bizlara. O'sha paytlardan sizda bir talabchanlik bor edi. Qattiqqo'llik bor edi. Biz uni u paytlarda, u davrlarda ustoz Qo'pollik deb, buni qo'pollik deb biz tushungan. boshqacha tasavvur etar ekanmiz. Yoshlikda shunday bo'lar ekan, yomon ko'rganimdan ustoz shunatib qattiqqo'lchilik qiladi, shuncha darajada qiynaydi meni deb insonda shuningdek bir shogirdlarda, farzandlarda shuningdek bir ichki kechinma bo'ladi ekan. Lekin qarang ustoz, yillar o'tishi bilan asta-sekin ham hayot tajribang oshgan sayin, ham kasb tajribasi bo'lgani sayin, hayotda ko'rgan kechirganimiz sayin bu narsalarni biza uchun qanchalik, nechog'liq foyda ekanligini, siz biza uchun qanchalik kuyinganligingizni, g'amxo'rlik etganlaringizni biz guvohi bo'lyapmiz hozirgi kunda. Men endi yildan yilga siz ham mehrimizni oshayotir desak ham bo'ladi ustoz. Rahmat Bu arada. bolalarim. Shu vaqtida sizlarni dim yaxshi ko'radi edim. O'zim bolalarim qatorida ko'radi edim. Boshqa sinfni o'qituvchilari sizlarga bir dakki berjak bo'lsa, shunday tarafingizni olib turar edim, yomon ko'rib turar edim shularni. Sizlarni yaxshi ko'rib, shunday ishlarni qilganman, qattiqqo'llik ham qilganman. Shu Haqiqat. qattiqqo'llik qilganimdan keyin bular shunday yaxshi oliy o'quv yurtlaridan ketsinlar, bir ma'lum kasbni egallab olsinlar deb aytganman. Lekin yoshligingizda sizlar uni tushunmaysizlar. Ustoz qo'pollik etdi degansizlar. Lekin sizlarni yaxshi ko'rar edim. Men o'zim ko'pinchalik she'rlar yozishga qiziqar edim. Sizlarga she'rlar aytib berib o'tirar edim. Darsdan keyin ham uyga kelishni o'ylamaydi edik biza. Darsdan keyin ham ko'p bolalar bilan shug'ullanib o'tirishni istab, shularni bilmaydigan bolalarni ham bildirib harakat etardik. Shu bilmaydigan bola sinfimizda qolmasin deb harakat etardik. Hamma bilimdon bo'lishi Ava, uchun. Bilimdon bo'lishi uchun. Shu vaqtlari shu xudo shukur bolama shunday havas etganman. Sinflarga girizib musobaqa o'ynatar edim. Maqollar, Maqol aytish, topishmoqlar, ki apandini aytib beradi bu bolam. Shunday yaxshi ko'radim. O'zim she'riyatga qiziqqanim uchun bu bolamni ham yaxshi ko'radim. Shu sinflarda yutib chiqadi dedingizlar sizlar. Meni sinfim yutib chiqdi deb quvonib o'tiradi edim shunda. Haqiqat, haqiqat. Ava, shuning uchun she'rlar yozib, ina boshlovchilik etib o'tiribsan, yuribsan bolam. Kattadan katta rahmat. Sinfda ma'lum eding sen. Shunday qobiliyating bor edi. Hamma narsani biladi eding. Hammani afandini aytgan vaqtida rollarga kirib aytib beradi eding. Hamma kulib o'tiradi edi. Keyin sizlarga bag'ishlab she'rlar yozishni o'ylaydi edim. Ikkisi men, birisi men ishlasam ham uyga kelgandan keyin konspektlarni yozib bo'lib, men shu bolalarimga she'rlar yozsam ekan, nishab yozsam ekan deb o'ylanib ko'p she'rlar yozganman. Lekin shulardan birisi hozir yodimdadirdi. Shuni bajonidil aytib bersangiz. Bo'ladi, o'quvchimga esdalik. Yoshlik chog'in sen eslab qolgin. Qaytib kelmas ushbu damlaring. Men uni oltinga etgumdir qiyos, oltin topilsa ham yoshlik topilmas. Ey o'quvchim, esla mudom sen. Yonib aytgan o'g'itlarimni, gar katta bo'lsang ham unutma mudom, aziz do'stlaringni esla har qadam. Katta bo'lsang olim bo'larsan va bo'larsan yetuk bir inson. Bizdan olgan ilmu qarzin sen halol mehnatingla shunda uzarsan. Ey o'quvchim, nasihatim ol. Xushfe'l bo'lgin, bo'lmagin qo'pol. Qo'pollikning koni tuzoqdir, xushfe'llikning umri uzoqdir. Ana shu she'rlarni sizlarga bag'ishlab o'zim yozganman. Ustoz. Yaxshi bo'lsam, yomon bo'lsam qabul qilgaysizlar Xudoy menni. Ustoz, uni yoshligimizda aytib berar edingiz, sinfxonasida eshitganmiz, bu she'rlaringizni eshitib katta bo'ldik. Shuning uchun bo'lsa kerak, bizlar ham she'riyatga mehrimiz oshdi, adabiyotga, ona tilimizga mehrimiz oshdi. Sizni bergan o'gitlaringiz, tarbiyalaringiz bizni mana shunday manzillar tomon yetakladi ustoz. Hozirgi neki erishgan yutuqlarimiz bo'lsa, ota-onamiz bilan bab-barobar sizlar buning uchun katta mehnatlaringiz buni zamirida yotibdi ustoz. Shuning uchun ham sizlarni qadrlaymiz hamisha. Ustoz, shu o'rinda men har gal ustoz haqida gap borganda benihoya xohlaman insonning ko'zina yosh keladi. Chunki ustozni mashaqqati, masalan, ustoz hozir tushunamiz endi bu narsalarni. Ustozni bir tarafda oilasi, bir tarafda ish faoliyati. Hozir siz to'xtaldingiz, ilk ish faoliyatini boshlagan talabalikdan keyingi davrlarni aytdingiz. So'ng keyingi davr oila qurib, oilali bo'lganingizdan keyin biz ta'lim olgan maktaba 5-son maktaba ishga qabul qilganingiz haqida ham bir ozgina bizlar bilan o'rtoqlashsangiz, faxriy ustozlar qanday qarshi olgan sizni, har yerda baribir o'zini bir jamoani oldi ustozlari bo'ladi, misol uchun, ham pensiya vaqtini, nafaqa vaqtini yaqin qolgan kasb tajribasini, hayot tajribasini ega bo'lgan ustozlar qanday qarshi olgan, tengqurlaringiz sizni qanday qarshi olgan, shular haqida bir o'rtoqlashsangiz biz bilan. Men 83-yilda turmushga chiqib, mana shu 5-son maktabina ishga tushganman. Shu 5-son maktabida o'qituvchilar meni dim yaxshi qarshi olganlar. Ko'p bilmagan narsamizni yana o'rgatganlar. Katta-katta unda Narjon opam, Malika opam, Kumra opamlar, ko'p-ko'p To'xtapomlar, ko'p yoshi o'tgan o'qituvchilar hurmat etib hamma bizlara yo'l yo'riq ko'rsatadi dedilar. Sen yaxshi ishlab yuribsan, sen bunday ishlab yuribsan, sen bunday ishlab yuribsan deb yo'l yo'riq ko'rsatadi edilar. Shunday ishlab yurgan vaqtimda ko'p qiyinchiliklarga to'g'ri kelganman men. Oddiy bir oilaga tushganman. Turmush o'rtog'im o'zi shu uy neda kolxozda ishlaydi. Men o'qituvchi bo'lganman, ham tikuvchilik bilan shug'ullanganman. Shu bolalarimni boqaman, hech kimdan kamis bo'lmasin, uylarim kamis bo'lmasin, shu uylarimni el qatori o'tib, men ham yaxshi etib mehmon kutin deb harakat etganman. Kechqurunlari Tikuvchilik etib chiqadi edim. 15 shogirdim bor edi. Maktabdan kelib shogirdlar bilan shug'ullanadi edim. Keyin maktabdan ish faoliyatimni to'xtatib qo'yganim yo'q. Maktabdan ishlaydi edim. Sizlarni hamma o'quvchilarimni o'qitib, обед dan keyin ham qolib ular bilan ishlab, keyin uyga kelib shu tikuvchilik ishini Davom ettirgan. Davom ettiradi edim. Shu qiyinchiliklar bilan ina Umurbek bolamni o'qitdim, lekin boshqa bolalarimni o'qitib bilmadim men. Shu Umurbek bolamni Nukusga kirgizib o'qitdim. Hozir katta doktor, hamma faxrlanadi. Ota onasina rahmat deydi. Shu bolam menga rahmat ayttirib turgani uchun ham, hammadan rahmat eshitganim uchun ham dim quvonib ketaman. Shunday bolalarni yaxshilab tarbiyalaganman. Aslida ota onam bizani yaxshi etib tarbiyalagan. Bizani tarbiyamiz bolalarimizga o'tgan. Bolalarimiz ham endi yaxshi tarbiya ko'rib, el yurt oldinda yaxshi hurmatga sazovor bo'lib, ina doktor bo'lib ishlab yuribdilar. Hammadan yaxshi so'z eshitib turibman. Muvaffaqiyat qozonib turganidan quvonaman. Sizlardan ham quvonaman yana. Sizlar har qangiz yana Navro'z bolam ham yana yanimda, ko'plari o'qituvchi yana hammangiz yana boshlovchilik etib yuribsizlar to'ylara, boshqa narsalara. Havas etib qarab turaman. Shu meni o'qitgan o'quvchim edi shu deb faxrlanib turaman. Shunday yaxshi ko'raman sizlarni. O'zimning bolalarim qatorida yaxshi ko'raman. Shunday qiyinchiliklar bilan ishladik bolam. Sizlarni shu qatorinda o'qitdik, tarbiyaladik. Sizlarni ham odam bo'lsin deb shunday etib tarbiyalab, har xil mushoiralar o'tiradi edik. Haqiqat. Vaqtlari. Sinflar bilan musobaqalar o'tiradi edik. Aynan katta Hozir vaqtda klasslar bilan. bilinmiz. Katta Hozir klasslar mushoira bilan. degan narsani men ko'rimman. Matematikada, ona tilidan o'qishda hamma narsadan o'tiradi edik. Bilimlar bellashuvi bo'ladi. Bilimlar bellashuvi bo'ladi edi. Bizani direktorimiz Shavkat aka edi, bizani dim yaxshi tutgan, qattiqqo'llik bilan tutgan. Biza tashqarida mashinasini ko'rsak ham qo'rqib ketadi edikdan Shavkat akadan. Birinchi sinf vaqtimizda arkada o'tiradi edidan bizani darsimizni kuzatadi edi. Kuzatib qancha o'qitib turibdi bu. Birma-bir bolalarni o'qitib ko'radi edi, yozdirib ko'radi edi. A'lochi bo'lganini bilib bizlarga rahmat aytadi edi. Hozirlar arkada o'tirib, uni kuzatadigan, o'qituvchilarni ish faoliyatini kuzatadigan rahbarlar bormi yo'qmi men bilmayman, lekin vaqtida biza shunday qiyinchiliklar bilan ular bizlar ham yomon ko'radi edik sizlarga o'xshab, lekin shunda bizani tekshirib dim yaxshi aytgan ekanlar. Hamma bolamiz ajoyib, har xil kasb egasi bo'lib yetishdi, hurmat etib yuradilar. 1 may maktabida o'qitgan vaqtimda Ulyanov maktabida bir o'quvchim bor edi, u meni hamma hurmatlab, tabriklab kelib o'tiradi edi. U ham to'y boshlovchisi edi sanga o'xshab. To'ylarda ko'rsa quvonib ustozim deb gullarni berib, men ustozim bu deb gaplab turadi edi. Hamma uyimizga keladi edi. Ertaroq vafot etdilar, joylari jannatda bo'lg'ay. Ulug'bek degan bolam, dim yaxshi ko'raman, hozir ham eslab yuribman. Undan keyin sizlar 82-yil nani o'quvchilarimni oldim, bular ham da yaxshi. Ko'p bolalarim ko'rganda assalomu alaykum ustoz deb ko'rishib, so'rashib turadi. Ko'p bolalarim lekin ko'rmagan o'xshab ketadilar. Shu vaqtida qisinib ketaman. Nechun men yomonlik etdimmikan ya deb o'ylayman. Lekin hammaga bir xil tarbiya, ta'lim berganman, mehrimni berganman hammangizga. Shunday yaxshi ko'rganman sizlarni. Faxrlanib yuribman hamma. Haqiqat. Sizni ustozlara bo'lgan, sizlarni ustozlara bo'lgan hurmatingiz, ustoz shogird an'anasi, misol uchun sizlar davringizdagi bilan siz nafaqaga chiqish davrlarindagi ustoz shogird an'anasini o'rtasida farq bormi, ustoz? Buni qanday ta'riflaysiz? Juda ko'p farq bor bolam. Vaqtida biza yosh maktabga ishga kelgan vaqtlarimizda o'qituvchilar xonasina jurnalni olish uchun girib bilmay turadi edik. Katta o'qituvchilar o'tiradi edi. Gap olam, gap olam desalar ham biza girib bilmaydi edik. Shularni hurmatini joyina qo'yadi edik. Keyin 2010-yilda men nafaqaga chiqdim. Shungachalik ko'p o'zgarishlar bo'ladi ekan, yoshlarga maka qaradi. Biza o'tirgan vaqtimizdan ular kelib to'ppa to'g'ri yonimizda o'tirib, hamma ishlarni aytib ketdilar. Bizani hurmatimizni joyina qo'yib bilmadi ko'plar. Ko'plar qo'yadi dedi. Ina Nafisa o'rtaq, hozir ham Gulay o'rtaq hurmatimni joyina qo'yadilar. Miyasar o'rtaq, Yana o'zimni shogirdim bo'lsam, hurmatimni joyina qo'yib, ustoz deb turadilar. Biza shu vaqtlari farqi bor ekan, biza katta odamlarni, katta o'qituvchilarni hurmatlab, shu oldindan kelsa o'tib bilmaydi edik. Keyin bu farqlar yo'qolib ketdi. Biz oldimizdan kesam o'tdilar. Bizani umuman bor yo'qimiz bilinmay qoldi yoshlarning oldinda. Endi baribir ustoz guruch kurmaksiz bo'lmaydi. Har joyda, har sohada, har ishda topiladi albatta. Lekin imkon qadar ustozlarni e'zozlash kerak, ustozlarni hurmatlash kerak. Ustoz otangday ulug' deb bejiza aytishmaydi. Ustoz, hozir ish jarayonlari haqida suhbatlashdik siz bilan. Yoshligingizga nazar soldik. Ozgina bo'lsa-da sizni yosh paytidagi fikrlaringiz bilan hozirgi fikrlaringizni o'rtasida juda katta farq bor menimcha. Shulardan hayot tajribangizdan kelib chiqqan holda shogirdlaringizga hozirda ish faoliyatini olib borayotgan ustoz bo'lsin, masalan, o'zini kasbini egalarini sizni ustoz sifatida o'gitlaringiz, nasihatlaringiz, tilak istaklaringiz. Biz o vaqtda talabalik vaqtimizda praktikada bo'ladi edik. Praktikada qattiq qo'l o'qituvchini qo'liga tushganman men. Shunday qattiq qo'l edi. Endi shundan o'rgangan bo'lishim kerak. U qattiq qo'llik bolani yaxshi tomonlama borishina yordam beradi ekan. Men ham ko'pinchalik shu qattiq qo'llik bilan bolalarni ta'lim tarbiya berdim bolalarga. Yaxshi o'qitdim, yaxshi tarbiyaladim. Ko'pinchalik musobaqalar olib boradi edik. Bolalar shu bilan o'ylanadi edim. Shu bolamni nishab o'zgartirsam bo'ladi ekan. Gecalari ko'rgazmalar ishlab chiqadi edim. Yine geceleri başka oyunlarını o'ylab topadi edim. Shu bolalarimga shu o'yinni o'ynatsam, shu musobaqalarni qilsam, bolalarim qanday, nechuk tomonlama o'zgarib ketadi ekan deb. Shu o'yinlarni ham o'ynatdim, har xil musobaqalar ham qildim. Xudoga shukr, shogirdlarim, sizlar hammangiz yaxshi tomonlama o'zgarib ketdingizlar. Ustoz shogird orasidagi masofa ina. Sizlar hurmatlab kelib turibsizlar. Men sizlarni hurmatlab, yaxshi bilim bermaganimda, sizlarni tarbiyalamaganimda, bunda meni hurmatlab kelib yurmas edingizlar. Katta. Hurmatim ina katta bo'lgani uchun ham, hurmatga sazovor bo'lganim uchun ham quvonib turibman sizlarni ko'rib. Rahmat ustoz. Rahmat sizlarga, sog' bo'linglar. Men kutmagandim sizlarni bunday bo'lib, mendan bu nelarni oladilar, intervyular oladilar deb o'ylamagandim. Katta rahmat bolam. Shunday deb meni hurmatlab kelib turibsizlar. Kattadan katta. Hamma shogirdlarim, hamma bolalarimni yaxshi ko'raman. Yomon ko'rmayman sira. Hammasini yaxshi ko'raman. Lekin ularning orasida o'zgachalari baribir boshqacha. Men hurmatlab kelib, endi kelgan odamlar yaxshi demayman. Haqiqat, haqiqat. Baribir lekin shu meni yaxshi ko'rib kelib yurganlarni haqiqatdan ham yurakdan yaxshi ko'raman. Rostdan ham. Boshqa yerlarda ko'rsam ham shunday quvonib, men o'quvchim shu deb faxrlanib aytib yuribman sizlarni. Doğru. Neda ko'rsam ham. Aynan Zohid do'stimiz musofirchilikda hozir aynan shularning hissasi bor. Ha, Zohid ham yaxshi. Yusupov do'stimiz agar o'zi vam vatan xizmatini bel bog'lagan do'stimiz Toshkentda ish faoliyatini olib borayotir. Uni nomidan ham salomni yetkazishim, sizni tabriklab qo'yishim bo'ynimda qarz bo'lib qolmasin, yetkazdim sizga ustoz. Rahmat Tabriklab bolalarim, qo'yaman. hammangizni yaxshi ko'raman. Hammangizni hurmat etaman. Rahmat kattadan katta. Ustoz, endi aynan ota-ona haqida gap bordi. Dasturimizni, loyihamizni boshida ham ular haqida ko'proq suhbatlashdik. Endi aynan men sizdan so'ramoqchi bo'lganim, meni o'zim sizni oilangiz haqida, ota-onalaringiz haqida qisman ma'lumotga egaman. Lekin obunachilarimiz uchun qiziq bu. Sizni o'quvchilaringiz bilgan, bilmagan shogirdlaringiz uchun qiziq. Hozirgi kunda ota-onalaringiz hayotmilar va ularga bo'lgan minnatdorchilik so'zlaringizni siz bildirishingiz mumkin ustoz. Rahmat. Meni ota-onam, enam hayot emaslar. 75 yoshlarida o'tib. Ketganlar. Otam hayot vaqtida, biza yosh vaqtimizda aka deb o'rganganmiz, shuning uchun aka deb aytaverayman. Akamni dum yaxshi ko'raman. Akam 3 yil armiyaga ketgan, keyin armiyadan keyin ham front ortida xizmat etganlar. Shu vaqtida qo'limdan o'q degan akamni, shu qo'limdan o'q degan yeri jarohati hozir ham bilinib turibdi. Bandan o'q kirib, bandan chiqib ketganlar. Shu qiyinchiliklar bilan bizani ina katta qildilar, voyaga yetirdilar. Akamdan faxrlanib aytsam bo'ladi, akam juda yaxshi odamlar, hamma yaxshi ko'radi. Temirchi bo'lgandan keyin demir ishlarini ko'p qiladilar: o'roq, ang'al, ketman, bel o'tib, hammani hurmatına sazovor bo'lgan inson bo'ladilar. Shuning uchun ham mana 2-3 yildan buyon hokimiyatdan kelib, ustaxonasi bilan, ustaxonasini ham olib, akamni ham olib, oilaviy olib, ularni gap so'zlarini eshitib ketib turibdilar. Bu yil tabrikladilar har xil medallar bilan, front ortida xizmat qilganlar uchun. "Davlatnazar ata, sizni tabriklaymiz", deb shunday yaxshi gaplar bilan aytganlar. Banda man o'tirib yig'lab o'tiribman, akam televizorda ko'rsatib turibdilar, man yig'lab o'tiribman. Xudoga shukur, akam bizadan quvvatli, demirchilik qilgani uchunmi. Biltir Samarqandda Hazrat Dovud pirini ustiga borib keldilar. Ziyorat. Bu yil ziyoratda. Bu yil yana bolalarini aytib o'tiribdi, "Yana borasim bor, man shu yerga boraman", deb aytib o'tiribdilar. Bir elatindami, 1-maydami, rayondami bir akam qolgan bo'lishlari kerak, 97sine qaraydilar endi. Hamma to'y etacak ham, joy to'y etacak ham, bola uylantiracak ham, joy soljak ham, hammasi akamdan fotiha olib ketadilar, hurmatlab. Hammasi hurmatlab fotiha olib ketadilar. Shuning uchun ham man akamdan faxrlanaman, yaxshi ko'raman. Og'alarimdan, ukalarimdan hammasini yaxshi ko'raman. Akam bizlarga yaxshi tarbiya bergan, shuning uchun ham bizani og'izbirliklarimiz bor. Kelinlarimdan yaxshi ko'raman, bilimdan yaxshi ko'raman. Bizani singil o'rnida ko'rganlar bular. Hech qachon qayinbeka o'rnida ko'rmaganlar. Hozir ham hurmat etadilar, yaxshi ko'rib kutib oladilar, uzatib qoladilar. Mingdan ming roziman shulardan. Akamdan ham roziman. Aka, meni o'qitganlaringiz uchun, ta'lim tarbiya berganlaringiz uchun, meni shu hayotda o'rnimni topishimga yordam berganingiz uchun mingdan ming roziman. Katta rahmat aytaman sizga. Sog' yuring, baxtimizni. Sizni anangiz, meni qarranam 105 yoshina kirganlar. Siz ham shu yoshni tilayman. Hozir 97ngizga kirgan bo'lsangiz, shu 105 yoshlardan o'tishingizga tilakdoshman, akajonim. Sog' bo'ling, yuragimsiz. Hamisha sizni o'ylab yuriyman. Demirchi bo'lganingiz uchun ham quvvatlisiz. Akam aytib turadi, "Bolam, men demirchi usta bo'lganman. Men motorim yaxshi. Motori nov ekan", desam, akamni yuragi ekan u. "Yuragim quvvatliman, kasal emasman", deydilar. Hamisha sog' salomat bo'lib yuring, sog'lom bo'lib yuring, akajonim. Ustoz, hozir sizni so'zlaringizni eshitib, suhbat jarayonida har gal shu ota-ona haqida gapirganda ko'zingizga yosh olasiz. Bu yurak-yurakdan, qalbni ich-ichindan, yurakning eng xilvat joylarindagi bir aytmoqchi bo'lgan so'zlaringiz, tilaklaringiz ko'z yosh orqali namoyon bo'lib turibdi, ustoz. Endi sizni ota-onaga bo'lgan mehringiz, muhabbatingiz bundan yaqqol namoyon. Men shuni sizga tilamoqchiman, loyihamiz so'ngida, suhbatimiz so'ngida sizni ham farzandlaringiz xuddi siz ota-onangizni qanday qadrlab, e'zozlab, shunday ular haqida so'z borganda gaplasangiz, sizni ham xuddi ana shunday qadrlab, e'zozlab yurmoqligini tilamoqchiman, ustoz. Rahmat. Haqiqatdan hozir ham guvohi bo'lib kelayotirmiz. Siz ham xuddi shunday e'zozlashmoqda. Bu bilamiz. Bu haqda ham haqiqatdan o'zimiz ko'zimiz bilan ko'rib yuribmiz. Har gal bizni kutib olishadi, qarshilashadi sizni oldingizga kelganimizda. Men shuni tilamoqchiman sizga, ustoz. Hamisha shogirdlaringizni, farzandlaringizni e'zozida, e'tiborida, hurmatida bo'ling, ustoz. Baxtimizga Rahmat. Sog', Rahmat, omon bo'ling. Bolalarim, sog' bo'linglar. Og'izbirliklaringiz bersin sizlar ham. Shu bolalarim og'izbirlikli, sizlar meni og'izbirlikli, sizlar meni ta'lim tarbiyamdan bo'lsa kerak. Ota-onangizga ming marta rahmat. Ota-onangiz bilan birga ishlaganim uchun ota-onangizni tarbiyasi, meni tarbiyam, ta'limim hammasi namoyon bo'ldi. Sizlarni shunday muvaffaqiyatlarga erishtirgan ota-onangiz bilan birgalikda biza bo'lsak kerak. Albatta, Katta ustoz. rahmat, sog' Rahmat. bo'linglar. Azizlar, Bugungi siz tug'ilgan kun loyihasini qahramoni ustozim, meni ham shaxsan ustozim Ra'nojon ustozimiz Boyjonova bo'ldilar. Ko'rgan kechirganlari haqida, yoshligi haqida, hammasi haqida imkon qadar biz suhbatlashishga harakat qildik. Afsuski, bizda vaqt chegaralangan, do'stlar. Yana keyingi loyihalarda sizlar bilan zangori ekran orqali diydor uchrashguncha salomat bo'ling. O'zingizni va yaqinlaringizni hamisha asrang, do'stlar. Agarda siz ham biz orqali yaqinlaringizni, ota-onalaringizni qadrlab, e'zozlab, tarixga muhrlamoqchi bo'lsangiz, ekrandagi telefon raqamlariga murojaat etishingiz mumkin. Keyingi manzil sizning xonadoningiz, keyingi sovg'a egasi esa sizning ota-onalaringiz, yaqinlaringiz bo'lishi mumkin. Salomat bo'ling. Sog' bo'ling.